71 ga kirdim. 71 ga kiribdilar hozir. Bitta o'tirish mandan uchib bersangiz, agar ucholmasangiz, siz qilib berasiz. Ucha oladimi shular, yo'qmi mana shu yerda? A? Ucholmaydi bular. Eshityapsizmi? Aka, nega mumkin emas? Uchadi bular. Nega? Nima sabab? Ya yuring, ketdik, bo'ldi. Ishondim. Yo'q, ey, uchaman. Ishondim, qilib beraman, yuring. Ya yuring, bo'ldi, uchamang. Ya. Поддержка qilib turinglar. Kon chiqadi. Ha? Konni ushlaysiz. Ha? Mana pichoq ushlamaysiz. Yo'q, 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 yo'q. Mana nima kam shusam bo'ldimi? Ha, bo'ldi o'shanda. Ha, bo'ldi. Qo'ya qoling, odam qo'rqyapti. Nechinchi yil tug'ilgansiz, Rohil opa? 54-yil tug'ilganman. Yo'q. Aka, bitta поддержка qolaylik, ey. Bo'ldi, bitta yeb ichar mandan. Ya biz ham beramiz. Ya bo'ldi. 1954-yillar ichida zo'risiz deydi-yu. Mani yoshimga yetsam, manday bo'lib uchib yurlaring. Sizga hayajonlanib ochkiyim ustiga o'tiryapman, opa.